O'riqlash vaqtingizni bek uzun so'zib etmang. Hamda bekmi qisqartib etmang. Ba'zilar men kelajini yozg'icha 10 kilo o'riqlab olsam bo'ldi deydi. Kelajini yozish yana 1 yil vaqt bor. 1 yilg'im so'zib yutamsiz. 1 kilo o'riqlaysiz, endi yana o'zingiz qo'yib bersiz vaqtim uzungo deb. Yana yavolsiz, yana semirsiz. 1 yildan keyin kelajini yozda yana sho'p betib tursiz yoki o'rlab ketsiz. Qo'yish chaqmaydi bek uzun so'zib etgandiklar. Hamda bek qisqartib etmang. 1 oyda 10 kilo o'riqlab olsam bo'ldi. Bu ameliyat uygun emas. 1 ayda 10 kilo o'riqlayman degan gap, 1 ay bir narsa yemayman degan gap. Siz chiddiy olamsiz birni yemay, aman boying boshi bo'lib ketsiz. Aman samirib ketsiz, qaytib fantan bo'lib ketsiz. Shuningcha bir etlik eg'irlik qizni taxminan 500 gramdan 1,5 kilogacha tushirman deb turib tanshang. Shu chaqda 1 ayda taxminan 3-4 kilodan 5-6 kilogacha. 3 ayda bir 10 kilo atrofidan 16-17 kilo atrofigacha eg'irlik tutsa, bu naydi muvaffaq. Shu vaqt tamoqni yaxshi yeb, shu vaqt tamoqdan boshqa ushaqchak narsani yemisingizlar, siz mush surat o'riqlay olasiz. Tamoqlarni yemay, och qilibmi, azoblanib ketmaysiz. Anki o'zingizni qo'yib berib, eg'irligingizni tushirmay, uzunga so'zilib ketmaydi bu ish. O'riqlab qilingiz, esingizda bo'lsin, esingizdan chiqib ketmasin. Ammo o'riqlab o'taman deb o'zingizning samiga to'xtamay silib, o'zingizni azoblab, bir xil jang e'lon qilib, unda butun hayotingiz o'riqlash bilan o'tib ketmasin. 3 oy atrofiga so'zing'a o'zingizning o'riqlash vaqtini. Nayt muvaffaq shu. Bekmi qiynalib ketmaysiz, bilib bilmaylar maqsadingizga yetib qolsiz. G'ayrat qiling.